sizni kirib ko'rasin demasdan. Ozoda Nursaidovaning grim xonasiga kutilmaganda bostirib kirdik. Kim bola kirgizdi o'z tushunmadim bor. Menga hamma narsa mumkin. Eng bezida shu. Bobur eng bezi. Lekin yaxshisi ham shu. Bo'lib o'tgan konsert dasturi haqida muxlislarning fikri qanday? Eslatadi sevgimizni ehshi guli. Atenna o'ynayman deb kiyib keldim. Faqatgina Milliy telekanali uchun berilgan intervyuni Ozoda Nursaidovadan qarshi oling. Xudo xolasa, keyingi safar hisobga olib qo'yamiz. Notanish bir qizni rasman chizaman. Baribir u senga o'xshab ketadi. Notanish bir qizni rasman chizaman. Va nihoyat meni ilhom parim keldi. Ha, Boburning ilhom parisi menman. Assalomu alaykum, bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, biz bugun tabiat qo'ynida. Bu albatta bugungi ko'rsatuvimiz o'zgacha bo'lishiga, beg'ubor, qiziqarli bo'lishiga bir belgi. Assalomu alaykum azizlar, barchangizga a'lo kayfiyat tilab qolgan holda, zar aytganidek, bugun tarovatli tabiat qo'ynidan ko'rsatuvni sizga taqdim etamiz. Mazza qilib tomosha qilinglar. Konfet o'zbekchada nima bo'ladi? Konfet. To'g'rimi? Yo'q. Yo'qmi? Shirinmi? Konfet o'zbekchada nima bo'ladi? Konfet kampit bo'ladi. Kampitmi? Yo'q. Konfet nima o'zbekchada? Nima u konfet? Sizdan so'rayapman-ku. Konfet, ba'zi so'zlar tarjima qilinmaydi-ku. Yo'q, tarjimasi bor. Murabbo u varenye. Konfet. Nima? Konfet. Kampt. Kampt dedim birinchi marta, yo'q dedi. Qandolat. Qandolat nima unda? Qandolat mahsulotlari, shirinlik mahsulotlari. Konfetni o'zini tarjimasi bor. Yo'q, bilmayman, nima ekan? Kampt-ku. Yo'q. Mayli, nuka. Men har doim o'zim versiyam bor. Kampt. O'zbek lug'atidan tarjimasi bor-da. Voy, yaqinda yetishdi-ya. Birinchi harfini aytib boring. O. Nima ekan, Bobur? Ay, qarang, bizga aralashib qolgan so'zlar ko'p-da. O'ylab ko'ring. Kinoni ko'rganmisiz? Ey, bolakay, deydi-yu. Ha. Bir nima yeb aylanib kelasanmi, deydi-yu. Obi. Yo, obi emas. Obi navatmi? Ha, o'shani. Qovun-ku. Au qovunmi? Xullas nima ekan kampit? Obaki dondon. Ana, aytdim-ku, oba bunnasa. Ey, bola! Obaki dondondan yeb, bizni aravada aylanib kelishni xohlamaysanmi? Obaki dondon. Nima? Hech kim aytmayapti shunaqa. Aytaman. Hech qachon. Obaki dondon. Uyda qanaqa aytasiz? Endi obaki dondon deyman. Siz o'yjoningizdan so'rayman. Bo'ladimi? Obaki dondon. Obaki dondon, ha, eshitganman. Obaki dondondan yeb, deydi-yu. O'sha ekan. Siz obaki dondon bola ekansiz. Obaki dondonmi? Rostdanmi? Bu tojik fors so'zlaridan kelib chiqqan bo'lishi kerak. Obaki dondon. Birinchi bor eshitdim, rahmat. Bugun shuni o'rgandim, qarang. Ato konfet bo'lib yurardik. O'sha mashhur qumanjirdan keyin siz bilan ko'rishmadik. Yo'q, e? Ancha zvezda bo'ldingiz. Yo, shundoq ham zvezdasiz, ya'ni o'sha videolarimiz ancha tarqaldi. Tan olaman, ha. Qancha prosmotr bo'ldi? 2 milliondan oshiq. Yaxshi, ko'rdingizmi? Siz siz meni aktrisa sifatida rivojlanishimga o'z hissangizni qo'shdingiz. Tashakkur sizga. Shakarsan, shakar! Rahmat, men ham xursand bo'ldim. Sizni mana shunaqa pozitivligingiz hamma yoni yashnatib yursin. Bobur, yaxshi ko'ramiz. Sizni esa go'zalligingiz hamma joyini yashnatib yursin. Biz ham sizni yaxshi ko'ramiz. Ana kok Jiguli. Kok Jiguli, kok Jiguli. Eslatadi sevgimizni, eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni sitor. Qizg'onardi seni mendan sitor. Kok Jiguli. Men so'zni o'zgartirdim, shunga adashdim.
Ha bo'ldi. Boring. Zara, mana va nihoyat o'tgan hafta Ozoda Nursaidovani 8 kunlik va 10 ta seansdan tashkil topgan konsert dasturi tugadi. Tugadi, Bobur. Shu o'rinda konsert haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Konsert juda ham zo'r o'tgan. 8 kunlik konsert dasturi bo'lsa, 8 kun Bobur Yusupov o'sha yerda bo'lganlar. Jonchalik emas. Shunchalik ko'rdim ijtimoiy tarmoqda. Hatto Ozoda Nursaidova xonasidan haydashga majbur bo'ldim. Yo'q, men bilan hazm, meni hech kim hayda olmaydi xonasidan. Siz nima deyapsiz? Lekin qoyil qoldim boru, kapelnitsa boru, osma ukol. Ya'ni olib shamollagandilar-da. Mazalari qochdi. Mazalari qochib, ancha qiynaldilar. Hozir qolganini ko'ramiz. Shu o'rinda bitta savol Bobur. Konsert 100% jonli ijroda bo'ldi. Hatto shu ahvolda. Ya bo'lish mumkin emas. Ko'ramiz. Davomida 10 ta seansda taqdim etilgan Ozoda Nursaidovaning konsert dasturi anishlag tarzida bo'lib o'tdi. Eng hit qo'shiqlardan tashkil topgan konsert dasturi har bir muxlisning ko'ngliga yetib bordi desak, hech ham mubolag'a bo'lmaydi. Biletlar bor, biletlar. Biletim bo'lganda sotib yaxshigina foyda qilsam bo'lar ekan, chunki konsertning oxirgi kuni va hozir pastda ko'pchilik bilet qidiryapti, bilet yo'q. Qaysi qo'shiq yoqadi o'zidan? Ko'k Jiguli bo'lsa kerak. Yo, hamma ashillasi yoqadi o'zi. O'shancha keldik, o'zi yoqadi. Ovsinim bilan kelyapman. Ovsiningiz bilanmi? Voy, ovsin, ana, ikkita ovsin. Ovsinim taklif qildilar. Mana konsertga Tojikistondan muxlislar kelishgan. Akalar, xormanglar, yaxshi keldinglarmi? Aman. Ishinglar bormi yo konsertga keldinglar? Yo, konsertga muxlisi biz Ozodani muxlisi. Ha, o'zi Tojikistonda Ozodani qaysi qo'shiqlarini eshitadi ko'proq odamlar? Ko'k Jiguli-da, hozir trend taka. Hamma balo mana shunda. Kimda bor ko'k Jiguli? Hammada. Yo'q, bormi rostdan? Ha, bor, bo'lgan. Bizda bo'lgan. Bo'lganmi? Ha, bo'lgan. Nimalar qilgansiz o'sha Jiguli-da? Taksilik qilganman. Ichkarida ko'rishamiz. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Voy, siz ham gapiring, keling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum salom. Qalaysiz? Rahmat, yaxshi. Qayerdan keldingiz? Bizmi? Gulistondan. Rasmgami? Keling. Hozir siz sabr qilib turing. To'xta, qanday qilib turing? Keling. Men bilmayman-da uncha. Beringman olib. O'zingiz oling, ana. Siz sig'maskansiz, aloqada tushamiz. Opa ko'k Jiguli bo'lib kelibdilar. Keling. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi, rahmat. Siz nega ko'k Jiguli bo'lmadingiz? Mana keling siz. Iloji bo'lmay qoldi. Opani paketlari ham ko'k, qarang. O'zim ham o'sha ko'k Jigulini o'yinchisiman-da. Ana shunday o'ynayman, hamma tomosha qiladi bu yerda. Hozir ko'ramiz lekin. Ha, yo, shunday ko'rasiz. Ataylik ko'k ko'lak kiyib. Ha, atenna o'ynayman deb kiyib keldim. Bo'ldi, tamam. Keling, siz ham gapiring, keling. Bugun ham qalaysiz? Rahmat. Siz nima ko'k ko'lak kiymadingiz? Samarqanddan, Al-Buxoriydan salom hammaga. Endi to'rt qator aytsam bo'ladimi? Hozirda shunchalar bizning oilamiz baxtiga, butun xalqimiz baxtiga omon bo'lsin. Hali hamon yodimda, kelgin deding yonimga, seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh Jiguli, qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan, eh Jiguli, hey ko'k Jiguli, hey ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh Jiguli. Sahnada yangi trendga va rekordga kirgan qo'shiq ko'k Jiguli. Va hozir barcha muxlislar maza qilyapti. Biz hozir zalda muxlislar bilan. Assalomu alaykum. Mana o'sha opa raqsga tushaman degan. Ko'k liboslarda mana chiroyli raqsda.
konsert davom etyapti va biz hozir grimxonani oldidamiz. Hozirda navbatdagi kiyimlarni almashtirmoqchilar. Hozir biz bezlarcha bostirib turamiz. Turib turinglar. Assalomu alaykum, xormanglar. Biz bizga farqi yo'q. Konsert payti ham kirib kelaveramiz. Qalaysiz? Qalay bo'lyapti konsert? Sizlardan so'raymiz, qalay bo'lyapti? Biz mazza qilyapmiz, o'zingizchi. Biz ham mazza qilyapmiz. Mana bugun oxirgi kun, ya'ni 10-chi konsertimiz. Zo'r bo'lyapti. Charchab qolmadingizmi? Charchashga haqqingiz ham yo'q to'g'ri, lekin. Mana malina bilan choy ichib, shamollaganman, bilasiz. Shamollagan lozim Nursaidova, ozgina. Siz nega kirib kelyapsiz indamasdan? Kim bolan kirgizdi o'z, tushunmadim bor. To'pador kirib kelyapti. Mumkinmi sizga? Menga hamma narsa mumkin. Mayli, milliyga mumkin. Hozir Jigulini ham o'zim haydab chiqaman indamasiz. Bo'ldi. Menchalik bez boshlovchi yo'q, xullas. Ko'rib turganingizdek, to'ppa to'g'ri deb qo'yanlar. Boy. Eng bezida shu. Bobur, eng bezi. Lekin yaxshisi ham shu lekin. O, mana bu joyi, mana bu joyi o'ziga o'xshayapsan. Tushunadi-da gapirayotgan gapini, nima haqida gapirayotganini, musiqadan xabari bor. Shu tarafi bo'lgani uchun mayli deyman-da. Men aytibdilar. Yo'zingni aytibman. Kecha kapelnitsalar ham olibsiz-a? Har kuni mashta. Bugun yo'q kapelnitsa. Malina bilan choy ichib, konsert o'tkazyapmiz. Qanaqadir bir sirlaringiz yo'qmi? Shunaqa vaziyatda ovoz ochib beradigan nima qilasiz? Endi shamollarga, endi shu amallayapmiz. Professionalizm bilan chiqib ketamiz endi, lekin qiyin. Lekin hozir to'g'risini aytaman, qo'shiq aytganingizda shamollaganingizni sezmadim-da, mana gaplashganimda bilinyapti. Ha, ko'rdingiz, pung-pung qilyapman. Sahnada uni sezdirmaslikka harakat qilamiz. Sir bor deb, sir. Sir bor. Nima gaplar? Tinch bizda. Mana bugun aynan men hozir guvohi bo'ldim-da. Zalda bir o'z ko'zingiz tushgan bo'lsa ham, ko'k ko'ylakda kelgan ayollarimiz ko'p ekan, ko'rdingizmi? Ko'k kiyim modi bu. Ko'k kiyim modi bo'ldi, xudo xolisa. Lekin hozir Nursaidova o'zi ko'k kiymayapti. Ne kiydim-ku? Jigulini aytganda. Tinch ko'ylagim ko'k kiydim-ku. Jigulini aytganda ham ko'k kiyasiz? Yo'q. Ko'k jiguli chiqotdi. Kontrast bo'lsin. Kontrast. Mana hozir qarang, 10-chi seansda turamiz-da. Men o'sha birinchi kundan boshlangan bo'lsa, 46 marta o'zgardi-da konsert dasturi. Nimaga qarab shunda o'zgaradi? O'zgardimi? Yo'q, 3 marta o'zgardi, 3 marta. 3 marta. Endi bitta xolosni 3 kun aytdim, olib tashadik, chunki juda baland. Shamollaganim uchun juda baland, juda qiyin murakkab. Shuni 3 kun aytdim. 4 ta konsert aytibman, 4 marta aytdim, bu yog'iga shamollaganimga ozgina murakkab bo'lgani uchun olib tashadik. Shu qolgani o'sha. Beri rostdan xolos qatdaydi, eshitaman deyman de. Xolos optashadik, optashadik. Chunki ozgina murakkab, juda murakkab ashular. Va bugun o'zi premyera bo'lish kerak bo'lgan ekan, lekin bo'lmay qoptida. Yangi qo'shiqlar ham bor. Yangi klipim premyera ashulasi ketdi, lekin klipini premyera qila olmadik. Ulgurmadik to'g'risi. Men o'zim kasal bo'lganimga ulgura olmay qoldikdi. Endi bu Jigulini hamma gapirib tashagandan keyin mana sanlarga bir avjli mustahzodga bir yo'nalishidagi qo'shiq bo'lib, ha? To'g'ri. Og'zingizlarni yopinglar degan qo'shiq bo'lib. Ha, jim bo'linglar degan. Tinchlaninglar degan. Yo'q, hammasi nazoratim ostida. Ha. Bu yog'ini akang qarag'iga qo'yib ber, men bor. To'ppa to'g'ri, xuddi shunaqa. Endi albatta hazil. Biza milliy trend qilmoqchimiz. Innan keyinchi milliy trend qilib, ya'ni yoshlarimiz ichida o'sha milliy qo'shiqlarni targ'ibotini qilmoqchimiz. Klip qachon chiqadi? Klip tayyor. Endi shuni men 1-2 kun dam olib, keyin uni premyera qilaman, xudo xolisa. Albatta. Nimaga televizorda chiqmaydi? Juda go'zalsiz. Chiroyli, ha? Onaxonlarimiz mana ayniqsa ko'k jiguliga mos bo'lib ko'k ko'ylaklarni kiyib kelibdi. Siz nimaga? Ataylab, ha? Ataylab kiyib kelganmiz. Sizda qani ko'k ko'ylak? Vodiydan keldik. Namangandan keldik. Bugun konsert kimniki o'zi? Oziz Nursaidovanikimi yoki shu yonimda turgan go'zal ayollikimi? Xuddi siz konsert tomosha qilishga emas, konsert berishga kelganga o'xshaysiz.
Albatta, axir konsert, teatr, kiyinish madaniyati degan narsa bor. Men o'zim ham pedagog, ham shifokorman. Qanaqasiga ham pedagog, ham shifokor bo'lishdi? Men bo'lajak shifokorlarni tayyorlaysiz. Tayyorlayman. Zo'r tayyorlasiz kerak. Men ham borardim, lekin kursingizga jon. Talaban bo'larmidingiz? Ko'pchilik aytadi, sizni talabangiz bo'lardim deb. Keling, hali ham bitta ko'rganda mana ko'zim shunda anov bo'lib qoldi-da. Hali ham kecha, hali ham kecha emas. Sen bo'lmasang boshqasi. Sochimdan ko'p oshig'im degan qo'shiq. Aynan siz uchun atalgan manimcha. Haligacha shunaqa bo'lsa kerak, a? Aynan shu qo'shiqqa raqsga tushaman deb kelyapman. Lekin chuchvarani xom sanabsiz. Bu qo'shiq aytilmaydi. Rosta. Mayli. Konsert davom etadi. Bo'ldi, chiqamiz, a? Yuring, ketdik. Lekin baribir har bir kiyinganda alohida mana sochlarga e'tibor qaratib, har bir detalga alohida e'tibor qaratib chiqyapmiz mana. Ha. Bu hozir shunda chiqasizmi? Вообще-то Prada bu. Qancha so'rasam hozir? Yo, faqat pulni so'ramay iltimos. Yo, rostdan shunda chiqyapsizmi? Ha, shunda chiqaman. Moda chunki. Yo, odatda 20 sm deb. Yo, poshna kiyardim, endi bu safar pastroq kiydim. Ha, o'ynashga qulay bo'lsin deb. Ha, xuddi shunaqa. Qoyil, mana bu yerda gruppa podzerjka ishlaydiganlar. Bizani bos, bizani bos. Bizani bosla o'tirishibdi. Nechta savol bermadingizmi? Hammasi nazoratim ostida, xotira. Yo'q, hammasi yaxshi. Bugun mana oxirgi kun, Xudoga shukr, imtihonlardan ma'lumcha yaxshi o'tib oldik. Bizani bosla-da bular. Shular hali bizga uncha-muncha muammolarni ko'rsatmaslikka harakat qiladi. Bo'ladiganligi bo'ladi-ku, konsert davrida qanaqa tashkiliy taraflardan muammolarni ko'rsatmaslikka harakat qilishadi. Lekin mendan ham ko'proq shular charchaydi, to'g'risi. Rahmat sizlarga, Milliy kanalga ham rahmat. Poddershka uchun. Ketdik. Ozod Nursaidova sahnaga chiqyaptilar va bu yerda qolganlar orqada qoldi. Biz mana hozir Nilufar opani ozgina suhbatga tortish istagidamiz. Eng nima deydi? Bitta savol beraman. Bu trenddagi savol va sizni joningizga tekkan savol. Bizga ham bilet bormi? O, berdim-ku. Yo, o'zim umuman eng joningizga tekkan savol shu bo'lsa kerak deb. Da, da. Lekin yo, jonimga tegmagan, naberot xursandman. Qancha talab bo'lsa men xursand bo'laman. Значит, odamlarga konsert yoqyapti. Lekin kecha 300 ta odam ko'chada qopdi, xabaringiz bormi? Bor, har kuni qopdi. Ulardan ham uzr so'raymiz, keyingi yil sal ko'proq qilishga harakat qilamiz kunini. Bo'pti, bu yerda esa bu ayolni o'zidan ham o'g'li mashhur hozir. Bu Abdulloh. Mana bu o'sha Zvezda Ko'k Jigulini bosh qahramoni sabzi rang kostyum shimda mana hozir oldinglarda. Qalay? Zo'r bo'ldi, Xudoga shukr, konsertlar. Mashhurlik qanaqa ekan mazasi? Mazasi achiq tarafi ham bor, shakar tarafi ham bor. Chunki baribir ham yuki og'ir ekan, deyman. Rasmlarga tushyaptimi siz bilan ham ko'chada? Ha, ko'chada, o'zim maktabimda, sinfimda ham tushyapti rasmga. Zvezda, yangi yulduz. Xo'p, charchamang, sog' bo'ling. Meni orqamda hozir bitta mashinani puli turibdi. Siz ko'rib turgan bu liboslar o'sha sahna liboslari Ozoda Nursaidovani. Buncha og'ir bu? Nech kilo bu? Xullas biz ochmaymiz. Bular kiyib bo'lingan 8 xil libos. Bu millichasi. Xullas qisqa qilib aytganda bu yerda bitta katta mashina tursa ham bo'lardi bularni puliga, lekin ko'rib turganingiz liboslar va bu oxirgi liboslari Ko'k Jigulini aytganda shuni kiyadilar. Yana nimani ko'rsatdi sizlarga? Bu o'sha Ozod Nursaidovaning krossovkasi. Konsert dasturining yana bir jihatiga alohida to'xtalmasak bo'lmaydi. U ham bo'lsa dastur davomida muxlislar uchun Ozodadan maxsus eksklyuziv intervyu. Ya'ni ochiqroq qilib aytadigan bo'lsak, ijodkor har safar liboslarni almashtirish uchun sahna ortiga kirib ketganida monitorda maxsus suhbat taqdim etib borildi.
Ko'pchilikka ma'lum bo'lganidek, konsertning axborot hamkori aynan bizning telekanal. Shu sababli ham Ozoda bilan bo'lgan suhbatni Milliy telekanalning maxsus tadbirlar bo'yicha prodyuseri Sardor Komilov amalga oshirdi. Bu ham bo'lsa Ozoda Nursaidovaning Milliy telekanali uchun bo'lgan alohida hurmat belgisidir. O'z o'rnida bu intervyu efir uchun emas, balki faqatgina konsert dasturi uchun maxsus tarzda yozib olingan. Kim biladi deysiz, balki yaqin kunlarda bu suhbatni Ozoda Nursaidova o'z sahifasiga joylar. Buni esa vaqt ko'rsatadi. Bormi? Atriz yaxshi ekan, qanaqa atriz ekansiz? Intriga diavola. Qancha turadi? $380. Qanaqa arzon atriz ekansizmi? Uni qimmatini olib berasiz. Endi Bobur menga yangi atir olib beradi. Bo'ldi, tamom. Siz qarang, Instagramga qo'yaman yoki o'zim 50 minglik adikalon sepib yuraman haligacha. Krokodil rasm bor. Qimmat? So'mda. Namchi qimmat? Bizaga bo'laveradi. Boyga balovrarmidi. Xullas, meni yonimda o'zimizni mahallamizni go'zal qizlaridan Sitoraxon Farmonova. Qalay bo'ldi konsert? Juda ham zo'r, juda ham. Endi Ozoda Nursaidova har yili show qilib o'tkazadilar. Eng asosiysi muxlislarga bo'lgan muhabbatlari, mehrlari shundoq taralyapti, shundoq bilinyapti. Yig'latdilar, kuldirdilar, raqsga tushirdilar. Ozoda opa, katta rahmat. Ijodingizga ko'z tegmasin. Alloh sizni o'z panohida asrasin. Zo'r konsert. Sizga yoqdimi konsert? Menga ham yoqdi. Xo'sh, qandaydir bir voqea yuz berdimi? Voqeami? Endi ozda pan mazalari yo'qdi, kapelnitsa olib o'sha. Ha, aytgancha Ozoda Nursaidova mazalari bo'lmasa ham isitmalab va grimyorkada kapelnitsa olib sahnaga chiqib jonli ijroda konsertni o'tkazyaptilar. Qoyil. Ozoda opa, omad, konsert bilan tabriklaymiz. Ko tepadan tushib kelganlarni ko'rdingizmi? Yiqilib tushmasalar deb o'yladim. Sizni qo'yganda chiqarmidingiz? Ha? Ha. Men yaxshi ko'raman bunaqa sahnalarni. Qaysi qo'shiq sizga ko'proq yoqdi bugun? Men hamma qo'shiqni yaxshi ko'raman. Hamma, lekin eng yoqqani va eng meni yig'latgani sizga nevaralar bermadim ona, nevaralar bera olmadim ona degan qo'shiqlari haqiqatan ham menimcha nafaqat meni, balki har bir muxlisni qalbidan joy oladi va men ko'z yoshlarimni umuman to'xtata olmadim. Juda dardli va juda insonni qalbidan, yuragini tubidan joy oladigan qo'shiq bo'libdi. Umuman olganda barcha qo'shiqlar zo'r, lekin meni yig'latgan va eng shu yalt etib birinchi o'ringa qo'ygan qo'shig'im shu bo'ldi. Charchamadinglar? Xursandmiz. 2 oydan beri shuncha 150 ta odam mana shunaqa mehnat qildi. Va nihoyat konsert tugadi. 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 Yelkamizdan chi anaqa tushdi, nima deydi? Tog' ag'darildi. Tog' ag'darildi. Ey yashang. Ko'nglingizdagidek bo'ldimi? Bitta savol bo'ldi, boshqa bermayman. Endi bilasizmi, san'atkorga doim nimadir yetishmagandek bo'ladi, lekin men muxlislarning reaksiyasi, odamlarning konsertda o'tirishi, qo'shiqlarni qabul qilishi men o'ylagandan ham yuqori darajada bo'ldi. Men o'zimdan qoniqmayman har doim, bu anaqa emas, yangilik emas, lekin men o'ylagandan ham zo'r bo'ldi. Lekin muxlislaringiz ham qoniqmabdi, men hozir xabar olib keldim sizga. Kam bo'ldi, yana 2-3 kun qo'shish kerak deyapti. Xudo xolasa, keyingi safar hisobga olib qo'yamiz. Ha, hisobga oling. Xudo xolasa. Demak, Showbiz News ko'rsatuvi davom etadi. Bobur Ozoda Nursaidova haqida ma'lumot berdik, lekin bilasizmi? Ko'k Jiguli taronasi haqiqatan hit darajasiga yetdi. Lekin bu bilan to'xtab qolish kerak emas. Menimcha Ozoda opa, yana bir yondiradigan, kuydiradigan tarona kerak sizda. Albatta, bu haqida ham bizda ma'lumot bor. Ozoda Nursaidova klip ham suratga olib bo'lgan, yangi qo'shig'iga, lekin bu safar umuman boshqacha yo'nalish, milliycha. O'zimizni bir mumtoz saronalarimizni eslatadigan qo'shiq chiqaryaptilar va bu qo'shiqni klipini suratga olish jarayonlarida bir hodisa bo'pti-da Farizoda bilan. Nima hodisa? Bu haqida. Siz bilasizmi? Men bilaman. Ko'rsatasizmi hozir? Tomosha qilamiz. Bu klipingiz endi nimasi bilan ajraladi-da? Nima yangilik kutinglik endi sizdan? U klip ko'rsanglar, shunda ko'rganda уже qotib kulaverasizlar, bor-u.
Nima oching endi oxiriga? Yo, u klip ko'rsanglar shundoq qotaslay, kulaslay de to'g'risi. Endi men o'zim chunki o'zim aytayapman, o'zim kuldim de faqat. Rejissyorimiz ozdipa trek yozib olaylik desa shu kuluraman deb boshini og'irgacha. Endi shunaqa bir vaziyat bo'ldi, syomka jarayonida bir narsalar kelib ketdi xayolimizga. Planlarimiz boshqacha edi. Keyin o'sha yerda improvizatsiya qivordik. Uni ustiga haligi syomka bo'yotdi, improvizatsiya qilamiz. Parizonda ham bir-birimizga qarab kuluramiz, kuluramiz. Xullas, ko'rsanglar baho berarsizlar. To'g'risi, yomon kulguli, kulguli bo'ldi to'g'risi. Nima sababini aytding? Sababini aytsam hozir nima qiziq qoladi, voy? Ko'rganda ko'rasizlar. Azizlar, bugunchalik sizga taqdim etmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting va tabiat qo'yniga chiqib mana shunday dam olishni ham unutmang, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz, tabiat qo'yinida sayr qiling. Bundan tashqari shou-biznes olamida, ijodkorlarda, xonandalarda nima yangiliklar deya qiziqayotgan bo'lsangiz, bizning ko'rsatuvni albatta tomosha qiling. Omon bo'linglar.